Yaqinda onamlarni dam olishga yuborgan edik. Bugun qaytyaptilar va bugun ularga syurpriz qilib, oilamizni yig'ib kechki ovqat tayyorlab bermoqchiman. Kechki ovqat mavzusi dengiz mahsulotlari bo'ladi. Ovqatlar sodda bo'ladi, lekin sifatli masalliqlardan tayyorlayman. Mahsulotlarni bo'lsa, albatta Erenmart do'konidan xarid qildim. Birinchi ovqatga tom yam bo'ladi. Boshida tom yam pastani ozgina qovurdim. Birinchi kokos suti, keyin tovuq bulyonni qo'shdim. Ketidan lemongras, qalampir va laym barglarini solib, 15 minut qaynatib, hamma narsani ko'tarib oldim. Va asosiy ingrediyentlarni qo'shib, yana 5 daqiqa qaynatib, oxirida laym suvi va kokos sutini qo'shib olovdan olib qo'ydim. Onamlar balonni yaxshi ko'radilar, shuning uchun ikkinchi ovqatga Norvegiyani syomga balig'ini tortamiz. Buni sifatini qaranglar. Bundan svejisi faqat okeanda. Balonni pechga yuborib, garnir tayyorlaymiz. Bu guruch emas, bu orzo nomli pasta, ya'ni makaron. Uni pesto sousi bilan pishirdim. Orada Erenmartning eng sara sirlaridan shunaqa assortit terdim. Hamma sirlarning mazasi o'zgacha, lekin o'zimga eng yoqqani cheddar bo'ldi. Dudlangan baliqlardan bizda tunet, syomga va maslini baliqlar bor. Ularni ham kesib, skromniy qilib teramiz va dasturxonga tortamiz. Bu yoqda ayolim rukola, pomidor va mamlakat shiringina buratadan salat tayyorladi. Buratani ham Erenmartdan oldik. Hamma dasturxon atrofiga yig'ildi, ovqatlarni birin-ketin suzishni boshladik. Tom yamni albatta guruch va laym bilan tortdik. Sho'rvaning mazasidan uydagilar shok bo'lishdi. Balonni mazasi bo'lsa, xuddi kutganimdek hammani og'zida qoldi. Desertga bir kun oldin pishirgan New York cheesecake-imni 3 xil yagdadan tayyorlangan sous bilan tortdim. Kimda qanaqa, lekin New York cheesecake menga San Sebastiandan ham ko'proq yoqadi. Ayniqsa mamlakat sousi bilan ujinni ideal yakuni bo'ldi. Kechki ovqatimiz shunaqa o'tdi. Albatta, men oilam uchun shunaqa ujin qilib berishga imkoniyatim borligiga shukr qilaman. Chunki har qanaqa inson o'z oilasi uchun eng yaxshisini ravo ko'radi. Lekin eng muhimi dasturxonga nima qo'yishingiz emas, balkim siz ajratgan vaqtingiz va bergan e'tiboringiz.